Menga ber, menga ber. 2025 yilgi to'qlilar, do'stlar. Mana bular kelasi yil qo'chqorga qo'yiladi. Elita, elita qo'y bo'ladi. Mana shunday tozalari, do'stlar, bizda har doim. Mana shu otalari eng zo'ri. Otani qonini olgan. Genetik aybi nuqsonlari, belgilari to'g'ridan to'g'ri bolaga o'taveradi. Bizda esa sog'lomlik, jun sifat, mana shunday, do'stlar, Haydang-da, ekster, tutumda chiroyli haydang. Eksterlar, nuqsonlar yo'q. Yaxshi narsadan, sog'lom onadan sog'lom qo'zi tug'iladi, sog'lom qo'ydan, Haydang, sog'liq qo'ydan. haydang. Mana Shuhrat Shavkatbekni o'zlari 40 bosh, a? 40 bosh, aka. Nechidan baho qo'ydik? 4 million 800 mingdan. Mana 4 million 800 ming so'mdan. Shu yil, shu bugun bozorda ham 4 million 800 mingdan baho qo'yildi. Ishoning, mana shunday sog'liq tug'ilichalarni olib ketib qolyapti. Yaxshilarini hozir 40 bosh bir joyda qo'yildi, lekin Qara, albatta bitta ikkita so'raganlarga bitmaydi. To'g'ri tushuningizlar, uzoq yo'l, доставка, boshqa, lekin bir 10 ta, 20 ta bo'lib olaman deganga xolisona bo'laveradi, ishi Bo'ladi, bitaveradi. Bo'ladi, aka. Mana shunday. Yaxshi qo'y qilaman degan obunachilarimiz, yuraklarni bosib qo'yamiz.